Qadrli do'stlar va obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Avvalambor assalomu alaykum barcha o'quvchilarga xayrli bo'lsin. Bugun azizlar Samarqand viloyati Pazargo'm tumani mehnat nimasidamiz azizlar. Akrasi mehnatlari qo'shib hamma narsasini tanishtirib o'tishga harakat qilamiz. Navoiy sement 500 so'mdan. Dastavkasi ichida. Jizzax 600-750 so'mdan dastavkasi ichida. Bu Qarshi 620 so'mdan dastavkasi ichida. Yetkazib berish xizmatlari bor. Hozir qarang, bu Pazdarg'on bo'ylabmi yoki Samarqand bo'ylabmi dastavka? Shu Pazdarg'on bo'ylab yuzimiz atrofda. Agarda katta tonna 50 60 tonna olaman deydigan bo'lsa, ha, uni ham bo'ladi. Hozir bu tomonda do'koningiz bor ekan. Ha, u tomonda ham bor. Bu yerga hisob ko'proq tushirib, sinov jarayonlari ketyapti. Bu yerga ishlatyapsiz. Ishlatib yopdi bu yoqda. Ikkita sizmidi? Ha, ikkitasi. Bu yoqda bitta apparat, bu yerda bitta apparat. Mana do'stlar, bu yerda bitta apparat bor. Xohlasangiz shunaqangiz ishlab ko'ringiz. Ekranni bemalol. Har xil g'ishti, har xili bor. G'ishti xilma-xilligi bor. G'ishtlarimiz narxlari qanchadan bo'ladi? Bu 3600 dan bo'lyapti. 3600 so'mlik g'ishtlar. Standart. Rangli tumbalar, rangsiz tumbalar hamma-hammasidan bor. Yapiq shokolad. Shlaka bloklar qiyilyapti, sementlar ham bor. Endi dastavka qilib berilnadi. 600 so'mdan ma'lum bo'lsa, 620 so'mdan Jizzax. Gap yo'q akalar. Mana shu Murovi. Shu Murovi yetkazdi. Eski garaj dedi bu yerda. Do'konda ham yaqinda o'tgan ekanmiz. Qarshi Jizzax sementlardan bor ekanlar. Bu yerda ko'rsatamiz, bu yerdan bu yerda. Ana manzilni yana bir bor aytib o'tamiz do'stlar. Demak, mehnat mahallasi eski garaj tipida sinab bo'ladi. Bu yerda mehnat, bu yerda ilm akalar. O'rtada eski garaj. O'rtalikda shu yerda sement, shlaka blok, tumbalari, ustiga yopiladigan shapkalari, hamma narsasi dastavkasigacha ichida. Ikki tonnagacha dastavka. Ikki tonna musaqa berilinadi. Mana shu
qazdor bo'ldi. Endi hozir arab xonasi. 500 kg bo'lsa, masta qilmayapmiz. 500 kgacha, akalar, arab xonagacha bo'lsa ham, mana shu Samarqand qazdorg'on bo'ylab dastavka qilib beriladi. Bexijolat telefon qila olasiz.